Nimaga niyat qilmasanglar, niyatlaringga yetalasizlar ham. Shunchalik mana harakat qilib bizni shunaqa olib ketyapsizlar. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz Farg'ona xalqaro aeroportidamiz, ya'ni 11-oktyabr kechki reys bilan navbatdagi hojilarimizni ulug' safar umra safariga jo'natish taraddudida turibmiz azizlar. Kimga mana shunday parvozlarda mana shunday paketlar kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqishni so'rab qolamiz azizlar. Videoni o'tkazib yubormang, oxirigacha ko'ring, sizni hali ichkarida registratsiya jarayonlarini ham birga olib boramiz. Qushlar Madinaga ya Muhammad deya deya. Do'stlar, mana biz hozir ichkarida biz, ya'ni registratsiya jarayonida biz. Hoji aka, hoji tog'a hammalariga birma-bir bejiklarni, vizalarni, sumkalar, kamzillar tarqatib boryapmiz. Hoji akalar hammalari kayfiyati juda a'lo darajada, xudo xolasa. Azizlar, videoni oxirigacha ko'ring, bizdan uzoqlashmang, like va podpisa ayamanglar azizlar. Deya deya. Bulut borar qator qator, ichlarida ko'z yoshim bor. Borib Madinaga yog'ar ya Muhammad deya deya. Uka, yuring, bir hoji tog'a intervyu olaylik hozir hammalaridan, xudo xolasa. Kelavering uka hozir mana. Hoji tog'ani ona. Assalomu alaykum hoji dada, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz hoji dada? Rahmat, Xudoga shukur, bilan yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Hoji dada, bu ulug' safarga Alloh nasib qilib qolibdi. Inshaalloh. Rahmat, Borib bizdan duo inshaalloh. qilasiz. Kayfiyatingiz qanaqa, xudo xolasa? A'lo darajada kayfiyatlar. Rahmat sizlarga ham. Ilohim, nimaga niyat qilmasanglar, niyatlaringga yetalasizlar ham. Shunchalik mana harakat qilib bizni shunaqa olib ketyapsizlar. Sizlarga juda katta rahmat. Xudo xolasa. Xursandmiz hammalaringdan. O'g'illar jo'natyapti sizni, xudo xolasa. Ha, ikkita o'g'lim bor, Xudoga shukur jo'natyapti. Ayron, formalar olib, bejiklarni olibdilar hoji dada. Rahmat. Vizalar berishni qo'llaring. Berdi, berdi, Xudo hamma xolasa, yo'q. inshaalloh. Rahmat, hech qanaqa kamchilik yo'q. Kamchiliklar yo'q. Xudoga shukur, ha. Rahmat shu jo'natib turgan Xudo odamlarga xolasa hammasiga. Borib bizni firmani ham duo qiling hoji dada. Xudo xolasa. Tanishani rahmat. tavsiya qilaverasizmi bemalol, xudo Ha, xolasa. Xudo xolasa borib o'sha yerda ham duolarni qilamiz hammamiz. Xudo xolasa inshaalloh. Hoji dada, Rahmat. sog' bo'lsinlar. Salomat Rahmat bo'lsinlar. bugun sizga ham. Sog' Sog' bo'lsinlar. bo'ling. Azizlar, mana o'zlaring guvoh bo'lyapsizlar. Hojilarning kayfiyatlari juda a'lo darajada. Ya'ni hammalaringni, hammamizni ota-onalarimiz, aka-ukalarimiz hammalari birgalikda Allohning baytiga borish nasib qilsin azizlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, bizdan uzoqlashmanglar. Hali alohida videolarimiz oldinda azizlar. Deya. Do'stlar, mana o'zlarining hammasi yo'q bo'ldilaring. Ziyoratchilarimizni ulug' safar umra safariga jo'natdik. Buni video davomida ko'rib borlaring. Bejiklar berdik, sumkalar, nimchalar, kamzullar hammasini berib, vizalarni qo'llariga bergan jarayonlarimizni ko'rib borlaring azizlar. Hammasiga o'zlaring guvoh bo'ldi. Endi kimga mana shunday paketlar kerak bo'ladigan bo'lsa, biz bilan hamkorlik qiladigan bo'lsalaring, biz bilan umraga bormoqchi bo'lganlar, quyidagi raqamlarga aloqa chiqishni so'rab qolaman azizlar. Bizdan uzoqlashmanglar.